Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Subhanallah. Bu Allah da yaratkandır. Qanne güzel güller. Subhanallah. Sarık, oh, kızıl, puştı. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Elhamdülillahi ki rabbil alemin. Amma ba'd. Hurmatli musulmon birodarlarim, Alloh subhanahu va taolo sizlardan rozi bo'lsin. Allohumma amin. Bugungi mavzuni yaxshilab eshitinglar. Bu savol meni qiynab keladi. Qanday savol? Yaxshilab tushunsangiz va tafakkur qilib o'zingizni izohingizda qoldiring. Savol qanday? Ba'zi birlar shunday savol beradiki, biz o'sha savollarga javob beramiz. Va ba'zi bir savollarni biz eshitib, o'shanga mavzu chiqaramiz. Va bu savol bo'lgan voqea. Siz agar Makkada bo'lsangiz, Alloh taoloning baytini tavof qilasiz. 7 marta aynalasiz, 7 marta tavof qilasiz, to'g'rimi? Siz 5 marta aynaldingiz, yo 8 marta aynaldingiz, shubhangiz bor. Men nechinchi tavofni qilyapman? 5-mi, 6-mi, 7-mi? Yo 9-ta qildingiz, bilmaysiz. Yo 6-ta qildingizmi, 8-ta qildingizmi, 7-ta qildingizmi, bilmaysiz. Ana shu savolingizni domlalarga berasiz. Ya domla, men 7-tami, 8 marta tavof qildim, lekin anig'ini bilmayapman. Shubhangiz bor, o'sha savolingizni domlaga berasiz va sizga keyin javob beradi. Savol shundan bo'lib chiqadi, to'g'rimi? Ana endi bu musulmon birodarimizni bergan savoliki, meni haqiqiy onam kim? Qanday? Meni haqiqiy onam kim deyapti? Bu birodarimizni boshqa shunday musibat tushganki, bu musibatdan ham battar musulmon birodarim. Farzandingiz vafot etsa, otangiz vafot etsa, bu musibatdan o'tib ketasiz. Lekin boshiga shunaqa musibat tushganki, bu birodarimizni yoshi 40 dan oshgan. Haqiqiy onasini endi bilgan. Qanday? Bir ayol farzandini tug'ib tashab ketadi. O'sha ayolning opasi ana shu tug'ib ketgan farzandni oladi o'ziga. Lekin u ayol katta qildi, lekin uni farzandlari ham bo'lgan. Tushunarli bo'ldimi? Bu singlisi tug'ib tashab ketadi, opasi manga ber, men o'zim katta qilaman dedi. Lekin o'sha opasining farzandlari bo'lgan. Bu sayuz vaqtida bo'lgan, ya'ni 40 yil oldin. U paytda odamlar johil bo'lgan, islom dinini bilmagan, namoz o'qimagan va sir saqlashda bilgan. Hozirgi zamonda odamlar sir saqla olmaydi. Qanday sir? Odamni sirlarini ochib yuboradi. Voy sen haromisan, sen zinodan bo'lgansan, seni boqib olgan dedi. Sen yetimchasan dedi, lekin avvalgi odamlar undaqa bo'lmagan. Ana shu kishi, ana shu ayol o'sha singlisini farzandini olib katta qiladi. Qaranglar, farzandlarga qanday mehr bergan bo'lsa, o'sha farzand, o'sha singlisini farzandga shunday mehr beradi. Kiyintiradi, ichkizdiradi, ya'ni tarbiya qiladi. Hattoki uylantiradi. Lekin o'sha farzandi katta bo'lgancha, onasining ruhi chiqqancha bilmagan va o'sha aytmaganki, "Sen meni farzandim emassan. Men seni boqib olganman" deb aytmagan. Akalari ham aytmagan, qo'shnilari ham aytmagan. Bilgan odamlar ham aytmaganki, "Ey, seni haqiqiy onang, ey u yerda bu seni onang emas" aytmagan. O'sha boqib olgan onasi vafot etgandan keyinki 10 yildan keyin biladiki haqiqiy onasini kimligini. Haqiqiy onasi xolasi bo'lib chiqadi. Lekin ona deb yurgani u xola bo'ladi. Mehrni u xolasiga bergan, ya onaday bo'lgan. Ya'ni subhanalloh. U onasi hozir tirik. Biron marta ko'rgan, lekin bilmaganki u xolasi onasi.
Hozirgacha aloqasi yo'q. Salom alik qilmaydi. Kim bu yerda ona bo'lib chiqadi? O'sha bergan yigitimizni savoliki, men mehrimni onamga berganman. Qaysi onamga meni boqib olgan, meni tarbiya qilgan? Subhanalloh. Qiyinchilikda katta qilgan. Lekin bu haqiqiy onasi umuman aloqasi yo'q. Mehr yo'q. Bu musibatdan ham battar u musulmon birodarim. Subhanalloh. Masjidul Haramda bu savolga javob topa olamiz. Bu shayxdan so'rasangiz, men bilmayman dedi. Unisga borsangiz, boshqasidan so'ragin dedi. Lekin men shuni sizlarga shunday berdimki, bizda mana shunaqa voqealar ko'p bo'lib turadi. Qaraylar 40 yildan keyin bilgan. Lekin hozirgacha haqiqiy onasi tirik, lekin aloqa qilmaydi. Musulmon birodar, sizga bitta misol keltiraman, bu haqiqiy misol. Siz hozir bitta mushukni olib uyingizda tarbiya qiling, mushuk hayvonni mehringizni berasiz va o'sha mushuk sizga mehrini beradi. Yo qaysi bir insonlar kuchugini boqib oladi, o'sha kuchukka mehrini beradi. Lekin bu ayol singlisini farzandini olib katta qilgan, mehr bergan va o'sha inson o'sha ayolga mehrini bergan. Hatto ruhi chiqqancha. Kim bu yerda haq? Ham emizdirgan. Haqiqiy ona kim? O'sha boqib olganmi? Yo mana bu tuqqanmi? Tuqqan tashab ketgan, voz kechgan. Subhanalloh. Juda ham ajib, g'arib bu savol. Subhanalloh. Musulmon birodarlarim. Muslimalar. Farzandlaringizga mehr beringlar. Farzandlaringizni tug'ib tashab ketmanglar. Zinoga yaqinlashmanglar. Subhanalloh, odamlar tirnoqqa muhtoj. Qanchadan qancha insonlar 10 yil, 15 yil bo'ldi, farzandi yo'q. Ijtimoiy tarmoqlarda ko'rdim, Iroqda bir inson 20 yil, 20 yildan keyin unga Alloh subhanahu va taolo farzand berdi. Lekin ba'zi bir ayollar farzandi dunyoga keladi, voz kechadi. Yo farzandi o'zi soppa-soq, sharoiti bor. Bitta tug'adi, ikkinchisiga homilador bo'lsa, soppa-soq tug'ishga ham qudrat yetadi, o'sha farzandini ham o'ldiradi, abort qildiradi besababdan. Ya'ni musulmon birodarlarim, men shunday savolim bo'ldiki, o'sha birodarimizga qanday savol beray, kim haqiqiy onasi? Subhanalloh. Siz ham o'zingizdan bir fikr qoldiring. Alloh subhanahu va taolo sizlardan rozi bo'lsin. Mana shu o'tib ketgan musulmon onalarimizni Alloh rahmat qilsin. Jannatda, bog'larda, gullarda yursin. Allohumma amin. Ya robbil alamin. Alloh sizlardan rozi bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatulloh fi amanillah.